Assalomu alaykum, qizlar. Mana keyingi yana заказ imiz chiqib ketyapti. Mana заварной, shunaqa zo'r, сочный bo'lgan, ichi to'la qaymoqli krem. Ustida сгущёнка lari bor, kokoslari bor. Shunaqa zo'r. Добрый solganman, даже mana qopqog'i yaxshi yopilmayapti. To'laligidan. Keyingisi bu рогалики, xamirlari qaymoq, sariyog'larda bo'lgan, shunaqa mazali. Bularni ham mana добрый добрый soldim, to'la to'la, og'zinglarda erib ketadi. Bir oy bo'lsa, bir oy turib beradigan pishirig'imizni, свежий rogalik, isi ham zo'r bo'lgan. Mana добрый to'la to'la solganman. Keyingisi bo'g'irsoq, турецкий bo'g'irsoq. Mana qavatlarni ko'ryapsizlarmi, qanaqa zo'r. Bundan uchta, ikkitasi заказ, ikkitasi ortiqcha. Рогалик dan ham ortiqchalari bor, qizlar, bemalol olsanglar bo'ladi. 45 000dan bular. Rogalik, заварной 45 000dan.